Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Hozir kuz mavsumi. Kuz mavsumida esa juda ko'p sabzavotlar o'z hosilini bera boshlaydi. Ulardan biri sholg'om. Ushbu video lavhamizda sholg'omning bir nechta foydali xususiyatlarini bilib olishingiz mumkin. Abali ibn Sino sholg'omning o'rtasi o'yilib, mum va gulmoy solinib, qo'rda ko'milgani bilan teri kasalliklarini, sovuqdan paydo bo'lgan yara va yorilishlarni davolagan. Qaynatib pishirilgan sholg'om ko'krak qafasi va tomoqni yumshatishda ishlatiladi. Sholg'omni go'sht bilan qaynatib iste'mol etilsa, kishiga mador, ko'zga foyda bo'ladi. Sholg'omdan xalq tabobatida o'pka, nafas yo'li kasalliklarida, isitma baland bo'lganida, yurak bezovta bo'lganida foydalanilgan. Unda siydik haydash, jarohatlarni tuzatish hamda antiseptik og'riq qoldiruvchi xususiyatlar ham mavjud. Sholg'omning qaynatib pishirilgani hamda uning sharbati bronxial astma, ko'ksov kasalligida, qattiq yo'tal paydo bo'lganda, o'tkir laringitda, shamollash natijasida ovoz yo'qolganda, uyqusizlikda foyda beradi. Uy sharoitida sholg'omdan dori tayyorlash. Uy sharoitida sholg'omdan dori tayyorlash uchun 2 osh qoshiq maydalangan sholg'om ustiga 1 stakan qaynoq suv solib, 15 daqiqa davomida qaynatib ichiladi. Bu qaynatma uyqu oldidan iste'mol qilinsa, tinchlantiruvchi dori vazifasini o'taydi. U bilan g'arg'ara qilinsa, tomoq va tish og'rig'iga davo bo'ladi. Pishirilgan sholg'om bo'tqasini podagra bilan kasallangan joylarga bog'lab qo'yilsa, ijobiy natija beradi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.